Assalomu alaykum, bozorni kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan Jizzax viloyati Zomin tumani qo'y bozoridamiz. Hammaga salom, akalar. Kommentni o'qib, fikrlaringiz menga qiziq, yozib turingizlar. Поддержка bo'lingizlar, aktiv bo'lingizlar, akalar. Qo'y bozoridan boshlaymiz. Shunday ekan. Qo'zilardan, qo'zilar ko'p so'ragan. Ya Xudo xohlasa, kimdir qo'yamoqchi bo'lsa, qo'zamoqchi bo'lsa, bu video sizlar uchun. Bugun sanamiz 1 fevral, haftaning yakshanba kuni. 1300 qildim. Qo'chqorchami? Qarg'ochi ekan bu. Sog'liqchi ekan. 1300, 1300 ga bermaymizmi? 1300 ga bermam deyapti. Savdongizni bersan aka. Bu qo'chqorchami? Ya. Yaxshi, qancha ekan narxi? 17 deyapmiz, kam bor. 1 700 kam bor va bundan kichikroq. Savdongizni bersin. Jizzax viloyati Zomin tumani. Haftaning yakshanba kuni, 1 fevral. Tishni qo'zilar mana shu qo'zilar mana shu yerda ekan. Yaxshimisiz, aka? Qancha ekan narxi uni? 1,5 million. Bu bir kunlikmi? Bir kunlik qo'zi. Qo'chqorchami? Qo'chqorcha. Savdongizni bersin. Qancha deyapti? Aka, qancha dedingiz? 1,5 deyapti. Qo'chqorcha ekan. Kattaroqlarni olamiz. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisizlar? Qancha ekan qo'zilarimiz? Sut qo'zi bular hali, ha? O'zi faqat yem yeydi, yem ko'rgan. Yemga chiqqan, ha, yem yeydi ekan. Yem yeydiganlar bular. Boqma qo'ydi bolalar. Erkak adini so'ramadi aka. Bu qo'chqor. Ikkalasi Uchalasi ikkita erkak, bitta urg'ochi. Ikkita qo'chqorchi. 6 million so'rayapti. Bir joyda 6 million, 6 million so'rayapti, bermaydi ekansiz. Yani hali sut qo'zi, lekin sut ichadi. Aka, savdongiz bersin. Mana shunga savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum, akalar. Aka, qancha qilyapsiz? Savdo qilyapsizmi? Qancha qilyapsiz? Qaysi biri erkak, qaysi biri To'g'risi. urg'ochi? Buni qo'chqorchi, uni sovliqchi. Ha, joningiz bor ekan sizni. Bu Qaysi bu? Do'stlik mol bozori aka, YouTube'da. Yaxshi, barakasini bersin. Savdolarimiz bersin, barakasini bersin. Bunday turib turinglar, shuni olib edi. Bu chiroyli Buni qo'zi ekan. o'zini ishi bu. Voy bo buni. Keltirib ayting, keltirib. Hisob so'ymaydi. 9 so'm pul ol. 2,5. 3. 3 keyin bozorga qimmatli lekin 3. Ha, savdosi, savdosini qilyapti. Qancha ikkovi bir joyda? Ikkovi bir joyda 3 300 000. Savdolarimizni bersak akalar. Qo'zilardan olamiz. Ichini buni oldik. Hali sut qo'zilar ko'p ekan. Oraliqda sut qo'zi bo'lishdi, sut qo'zi so'rganlar ko'p ekan. Yurish sal qiyinroq, bozorimiz ko'p, odam ko'p. Ana sut qo'zi. Ana savdosi bo'ladi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha qilyapsiz? 1780. Urg'ochi qo'zi. Urg'ochi qo'zi 1 780 000 qilyapti. Bermay turibdi. Kichkina, na, pastda olaylik. Barakasini bersin. Ana sut qo'zilar. Bir kunlikmi bular, yaxshi? 50 mingdan o'tib beramiz ekan. 800 ming? Endi qo'y, unday qilma. Ikkalasi, ha? Ikkalasi sog'liqchi. 100 mingga 50 ming berma qilib. 8 so'ra. 800 bermayapsiz. Ha? Qancha bo'ladi? Men ham rozi qilib. 1 million. 1 million bo'lsa beraman deyapti, 800 bermaydi. Aka, siz qancha ekan narxi? 1 200 000. Sog'lama. 1 200 000 bo'lsa berasiz. Ha? 1 200 000 bo'lsa berasiz. Aka, siz qancha? Narx qancha ekan? 1,5. Qo'chqorchami? Qo'chqorcha. Dumbachasi ham bor ekan. Savdolarimiz bersin. Endi bu aytilishi, endi savdo qilinadi, to'g'rimi? Kelishilgan joyi bor. Bu baraka bo'ldimi? Bo'ldi, bo'ldi. Qancha bo'ldi baraka? 1 790 000. 1 790 000. Barakasi bersin. Olgan ham, sotgan ham baraka. Do'stim aka. Savdosi bo'ladi. Aka, qancha qilyapsiz? 1 million. 1 million. Ha, bering aka. Savdolarimiz bersin. Qaysi savdo qilamiz? Yaxshi. Aka, o'zingiz topib qo'ying. Mana bir olib qo'ying. 1,5 million so'm aka. 1,5 million qilyapsiz, bermayapsiz. Yo'q, erkak aka. Yo, qo'chqorchami? Ha. Qo'chqorcha. Egasini Suti ichamali? Sut ichami? Hashak yeymi? Yem, hashak bo'lsa. Yem, hashak yeykan. Yo'q, akamiz. Molni olamiz. Savdomiz bersin. Mayli aka. Assalomu alaykum aka. Yaxshi. Qo'chqorchami? Qo'chqorchami? Yo'q. Soliqchi. Irg'achi. Narxi qancha aka uni? 2 million deyapsiz. Akamiz 2 million deyapti. Sog'liqchi. Aka, siz qo'chqorchami? Irg'achi. Qancha ekan bu? 600 qildi. 1 600 000. Ya yaxshi qilibdi-ku. Urg'achi. Mana. Tetik qo'zilar. Dumbasi ham zo'r ekan. Bu bo'lagan narx qancha uni? Hozirda savdo qilsak beraveramiz. O'sha bermaganga berasizmi? Savdo qilsak ko'ramiz. Qo'shsa, ha? Qo'shsa beraman. Savdolarimiz bersin, barakasini bersin. 1 600 000 qilgan, bermagan. Kattaroq. Adashib Assalomu alaykum, yaxshi akalar. Charchamasmi? Qo'shqarchami bular? Tushunmam. Qo'shqarchami? Ha, qo'chqorcha. Ikkalasi ham? Ha, ikkalasi. Qancha ekan narxlar? Ular bittasini 3 qilyapti, bittasini 2,5 million. Buni 3 million qilibdi, buni 2,5. Bunisi kichikroq sal. Bunisi dumbalar ham kattaroq. 3ga bermaymiz buni, ha? Yo'q, berganimiz yo'q. Yaxshi qilibdi uch o'zi. Ha, yaxshi qildi. Bozorda Yana 3 million qilibdi, bu qo'chqorcha ham bermadi. Savdomiz bersin aka, barakasini bersin. Instagramga qo'yasiz. YouTube'ga qo'yaman. YouTube'ga. Mayli. Savdolansin. Do'stlik mol bozor desangiz tezroq chiqadi-da. Do'stlik. Do'stlik mol bozor. YouTube'da. Do'stlik Jizzax do'stlik. Bo'ldi. Savdolanib bersin. Mayli, sog'. Chorva barak emasmi? Aka yo'q. Bozor narxlari. Kattaroq qo'zi. Aka qo'chqormi qo'zilar? Erkakcha urg'achi. Aralash, ha? Erkak birodar. Bunisi qo'chqorga o'xshaydi. Aka narxlar qancha aka buni? 38 dan qilyapti. Qaysi? Buni 3,8 qilyapti, ha? Erkak-a? 3,8 qo'chqor. Bu kichikroqlarnichi? Ularni 2600 dan, 2,5 dan so'rayapti. 2600, 2007. 16 so'rayapti, 15, 16. Buni ha? Erkakcha. Bu ham qo'chqorcha 1 500 000, 1 600 so'rayapti ekan. Bermay turibdi ekan aytgan narxlarga. Buni 2,5 qilyapti deymiz ularda. Ha, buni 2,5 qo'yapti. 2,5, 2 500 000, 2600 qilib turibdi. Aka savdongiz bersin. Ana akalar narx navolari. Qo'zilardan ko'proq olamiz. Keyin yurolsak u tomonga o'tamiz. Ha, odam juda ko'p. Assalomu alaykum. Qaysi savdo qilyapsiz aka? Yaxshimisiz? Uchovini bir joydan? Uchovini bir joydan. Qo'chqormi aka? Qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar. Uzoqdan olishlar yo'q, shuni yaqin olishga majburmiz. Aka qancha qilyapsiz uchovini? 11 million. Shuni 11 million so'rab turibdi. Qancha tushadi? Uchun bir joyda endi go'zal solib olaverasizda. Bir joyda 11 million so'rab turibdi uchun. 11 million qilyapti uchun. Ha, qo'zi qo'chqor. Erkakmi? Savdo qilyapti akalar. Erkakmi qo'zilar? Qo'chqor ekan. Savdolarimiz bersin. Assalomu alaykum. Qo'chqormi aka? Yaxshimisiz? Mana qo'chqor qo'zi. Buni rasm qilib YouTube'ga qo'yaman aka. Bu qancha ekan narxi uni? Qancha deyapsiz buni? 5 deyapmiz. 5 mi? 5 yil sal bozorga qimmatda aka lekin. Endi qilib Bozor qancha qildi? Bola 3,5. 3,5. Hozir 3,5 qildi deyapti. 3,5 bo'lsa lekin yaxshisi narxi. O'zingiz baho berasiz. Qo'chqorcha 3,5 ga akamiz bermam deyapti. Qo'zi qo'chqor. Endi barakasini berasiz aka. Bu hammasi qo'chqormi? Sizlar emasmi? Ha, qo'chqormi? Kimga egasizmi? 32 dan qilyapti ekan, 32. 3200 dan qilyapti ekan. Qo'zi qo'chqorlarni bir joyda. Buni ham yeni yo'q, quloqlari toza ekan. Egasi yo'q ekan buni. Qarab turganlar aytdi uni. Mendan bolalar bor ekan, ikkala bir boshdan olib ketaveramiz. Iloji boricha yaxshi yaxshi qo'ylardan. Bu yerda ham qo'zilar bor ekan. Qo'zi zo'rlar bor. Mana qo'zilar zo'r. Qo'shqan bular? Qo'chqor. Uchovi, ha? Uchovi ham qo'zi qo'shqan. Narxi qancha ular? 3,5dan. Uch ham aytib turibsiz. Ha. Uch. Bozor qancha qildi? Ana dumbalar. Endi kelibdi aka 3,5dan deyapti. Kelishadigan joyi bor. Qo'zi qo'chqorlar. Aka savdosi bersin. Telefon nomeri so'ramadi hozir. Ha, bering telefon nomeri aka. 88li. 88lik 562 562 32 32. Tagi serab. 32 32 uyda bor yana. Ha? Ha, Uyda ko'p ekan. 500 ta 3,5 deb akamiz ayting, bozorda u yerdan boya so'radi, 5 debdi ekan. Siz arzon aytyapsiz. 3,5 kelishgan joyi bor. Haqiqat akamiz bozorchi akamiz uyda ham 5 ta. Endi savdo qilinadi-da. Ha, savdo. Qayerda aka? Bu qo'y, qayerda qo'y bu? Bu şeydeki. Zomin o'zining. Ha, zamon. Zomin o'zining. Aka telefonga telefon qilsa kelishib, uyda ham 500 ta bor deyapti. Aka savdoni bersin, barakasini bersin. Bozor narxlar. Do'stlik mol bozori desangiz YouTube'da chiqadi aka. Yaxshi, yaxshi qo'ylardan olamiz. Aka sizlardan bular? Ha? To'qlimi? Ha? Qancha ekan narxi? 3 600 000 so'mdan so'rashdi. Bir joyda? To'qlilar bir joyda 3600 dan so'rab turibdi. Bozor qildi deyapti. Mana to'qli qo'ylar. O'zlaringiz baho beraverasizlar. Assalomu alaykum. Bu savdo bo'lyapti desam taklif beryapti ekan. Savdo bo'lyapti-ku. Savdo bo'lyapti? Ha, bu savdo qilyapti. Aka qancha savdo qilyapsizlar buni? Yaxshimisizlar? 4 million. Bu qo'chqormi? Irg'och, ha? Sovliqmi? To'qlimi bu? Qo'zi, ha? Qo'zi ekan hali. 4 million. 4 millionga bermayapsiz buni, ha? Yo'q, 4 millionga bermayapti ekansiz. Savdosi. Savdolarimiz bersin. Shuni olib ketaveramiz. Assalomu alaykum. E, nima qo'y ekan bu? Qo'chqor ekan, ha? Qo'chqor ekan. Narxi qancha ekan? 3,5 million qilibdi akamiz bermabdi. Endi qo'yda maydasi qimmatda. Aytsa kichkina qo'zini so'rab 3,5 deb turibdi. Bu kattaroq. Endi qo'y qilaman, foyda qilaman deganlar kattaroqlardan foyda qiladi o'zi. 3,5 ga bermayman deyapti. Endi ustiga qo'shsa berasiz 3,5 ga. Lekin ular bu darajaga chiqargancha ancha mehnat va kichkina qo'zilar. Ya savdomiz bersin. Zominda qo'ylar. Yaxshimiz aka. Nima qo'ylar ekan bu? To'qli. To'qli, hammasi to'qli qo'ylar. Bu eti yaxshi qo'ylar ekan. Aka qancha ekan narxlar? 36 ming. 3600 dan. Aytyapsiz o'zingiz. Ha, bozor qilyapti. 3600 dan bozor qilyapti. Oxirgi narx qancha? Oxirgi narxi 38 ming. 3800 bo'lsa. Uyda bormi yana? Yo'q, ha? Telefon nomerini berasizmi? Sotib ketadi xudo xohlasa. Akam sotib bozori endi boshlandi. Aka savdosi bersin. 3800 bo'lsa beravering deyapti to'qlilar. Yaxshi to'qlilar ekan. Shuni savdosi bo'lyapti. Buni ham savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisiz? Qancha qilyapsiz? 43,5 aka. 4 350 qilyapti. Aka nima qo'y bu? Nima qo'y? Qo'zimi? Hali qo'zi. Sovlig'i? Qo'chqor qo'zi, ha? Qo'zi qo'chqor ekan. Mana savdosi bo'lyapti. Qo'ldan solib qo'yar ekan. Barakasini bersin akalar. Uning ham savdosi bo'lyapti. Qo'chqor va aka, yaxshimisiz? Qancha qilyapsiz aka? 37. 3 700 000. Mana qo'ldan olib qo'yar akalar. 3 700 savdosi qiladi. Bermay turibdi. Savdolarimizni bersin akalar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Uzr aka. Yaxshimisiz? Charchab. Nima qo'ylar ekan bu? Qo'chqor bunlar? Qo'chqor boy bilan gaplashyapti. Ye, akamiz ham egasiz deb. Boy Akamiz bu. Qancha u narxlar aka? Narxlar qancha? Yo'q, Ye, egasi siz. Aytur, 5,5 Sotaman oltimi deb. Aytur. Ha, qo'y sizniki aka. Bozor qancha? Bozor savdo qildingmi? Ha, Qancha qilyapti? har xil qilyapti. Gapiringiz kelmay gapiryapsizda. 4 million 300, 4 million 400 qilayotgan qo'chqorlarni. Aka, savdongiz bersin, barakasini bersin. Shu tomonga yuramiz endi. Ishdan qo'chqorlar bor. Yaxshimisizlar? Bu qo'zi qo'chqormilar? Ha? Qo'zi qo'chqorlar. Aka, narxlar qancha ekan buni? So'rag'an yo'q aka. Hozir sal so'rama. Qancha deyapsiz o'zingiz? 5,5 ming deb. 5,5dan. 5,5 qo'chqorlar. Uzoqdan olishlar yo'q. Shu yaqin olishga majburmiz. Aka, savdosi bersin. Ikkalasi qo'chqormi? Yaxshimiz aka. Qo'chqormi ikkalasi? Ha? Bizam yaxshi. Buni uzoqdan olsak bo'lar lekin. 5 kam bor. Aka, bozor qancha qilyapti ular? Ikkalasini 8200 qilibdi. Bittasi kattaroq, bittasi kichikroq. Buni shoxi ham bor ekan. Qo'chqorlar ikkalasi. Aka, savdongiz bersin. Qolmang, men mol ezgilaganim yo'q lekin. Men ezgiladingiz molni. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Aka, qaysi savdo qilyapsiz buni? Sariqni? To'rtta. Qancha qilyapsiz? 15,5. 15,5. 3900 dan, ha? 3900 dan bir joyda to'rtta o'rin savdo qilyapsiz. Aka, nima qo'chqormi yo'q hammasi? Qo'chqor bor, ha. Hammasi qo'chqor ekan. Qo'zi qo'chqor, ha? O'z qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlar. Katta katta bo'lib qo'ygan. Aka, narx chiqarish bo'lib qolmasin, pulni oling. Haligi yaxshi narx qilibdi aka. Rostdan. Bozor qarab so'rayapman aka. Semiz pulni boyasi aytganda berib ketmang, o'zing aytdingizmi? Semiz sotib, ariq 38 bo'lib ketdi. Aka, savdolariniz bersin, barakasini bersin. Bir joyda savdo qiladi 3 million 900. Yana bolalar bo'lsa olamiz. Sen shularning savdosi bo'ladi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? O'zim tushmayapsiz, qo'lingizni olyapman. Qanchaga qo'shqa, qancha qilyapsiz? 4 million 700 qilyapman. 4 million 700. Mana qo'chqorimiz. Uzoqdan ko'ring. Mana qo'chqor savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qancha qildingiz aka? 5 million 700. 5 million 700 qilibdi qo'chqor. Aka, bering, yaxshi narx qilibdi lekin. Chiqadimi? YouTube'ga chiqadi. O'zingiz olsam bo'ladimi? O'zingiz olsam bo'ladimi? Mana, akalar savdo qilyapti. Ko'p odam meni xohlamayapti, o'zlarini olsa. 5 million 5 million 700 dedingiz aka. 5 million 700. 5 million 700 qiladi. Aka, bering qo'chqorni. Savdosi bo'l, akamiz bermay turibdi. Siz ham ishingiz og'rimasin shu qo'yingizga deyapman, to'g'risi. Barakasini bersin akalar. Meni ham barakam bo'lmaydi. Davom etamiz qo'ylarda. Assalomu alaykum. Qo'chqorlar qancha ekan bu? Yaxshimisiz? Qancha ekan narxlar qo'chqorlar? Uchovini, shu bir joyda 10 million 500 qilyapti. Videoni oxirigacha ko'ringizlar. Yangi qo'shilgan podpiska bo'lingizlar, obuna bo'lingizlar. Xudo xolasa foydali videolar bo'ladi. Shuni savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. Aka, yaxshi. Qancha qilyapsiz? 3 million 50 ming. Bu nima qo'y bu? To'qla. Berib pushaymon qilib, Bering aka. Mana, shu pulni endi ko'rayotgan joyingiz yo'q. 50 ga qaramang, bering. mana to'qling savdosi bo'lyapti. Xursand bo'lsa, Tetik, yaxshi. Baraka bo'ldimi? Ha? Qancha baraka bo'ldi? 3 million 50. 3 million 50. Barakasini bersin aka. Bu qo'zini qancha oldingiz aka? Qo'zi ham bor ekansiz. 1 million 200 ni olib, realni olingan 1 million. Qo'shqachami? Irg'ach qo'zi ekan. Barakasini bersin. O'rtoqdan olib ketaveramiz, iloji bo'lsa. Bu yerda qo'chqorlar ekan. Savdosi bo'lib kelgan olamiz. Assalomu alaykum. Qancha qilyapsan? Ikkovini qilyapsizmi? 67 ming so'm. 68 ming. 6 million 800 ming. Aka, tishi nima qo'ylardi? Qari qo'yib kelasiz, ha? Qari qo'ylar. 6 million 8 qilib turibdi ikkita qo'y. Qancha qilyapsiz? Salom. Bo'g'ozmi bu? Hı? Tishi nima qo'ydi? Tishi nima ekan? Pancha. Salom alaykum, yaxshi. Qancha qilyapsiz? Savdo qilyapsiz? 400 so'rayapman. 3 million 400? 3 million 400 so'rayapti qo'yimiz. Panja qo'y. Aka, rahmat, savdolaringiz bersin. Barakasi bersin. Bo'g'oz qo'y savdosi bo'ladi. 3 million 400. Aka, qancha bo'ldi? Sotib oldingizmi? Akamiz vaqti bo'lmadi. Yaxshi, yaxshi qo'y degan endi. Harakat qilaman yaxshi yaxshi qo'yni olishga. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisiz? Aka, sotildimi? Ha, endi kelyapsizlarmi? Qanchaga narxi? Savol qilib kelasan? Tishi nima ekan u? Yoshmi? Nechta tish? Ikkita qo'ydi. Aka, qancha deyapsiz ularni? Qancha deyapsiz? 5 million. Ikkalasini 5 million. Yo 5 milliondan. 5 milliondan. Ha, 5 milliondan deyapti, uzr aka. 5 milliondan deyapti. Aka, savdongiz bersin. Yana bolalar bor ekan. Menimcha buni ham normal ena bor. Aka, yaxshimisiz? Qanchaga ena bola? Bozor, ha? Bolasi nima ekan? Qo'chqorcha bolasi. Bozor 5 million qiladi. Bu tish nimaga enasini? Nechta tish? Chori. Chori. Aka, savdongiz bersin. Nima savdosi bo'lyapti? Assalomu alaykum aka, yaxshi. Qaysi savdo qilyapsiz? Uzr. Mana shuni? Yana bolammi? Qaysi anavidansiz? Do'stlik mol bozor YouTube'da aka. Qancha qilyapsiz aka? 9 million qilyapsiz. Ikkalasini? Man akajon. Ikkalasi yana bo'ladimi? Yana bo'ladimi ikkalasi? Bir soat 10 ta qo'yaman. Aqlingiz yetmaydigan aka. O'zingiz shunday hisoblang, qanchaga qancha hisoblaysiz aka? Ha, bolasi yo'q ularda. Tishi nima ekan ular? Yosh, yosh. Yoshmi? 4 yosh ekan. 9 million. Shu yog'iga 5 yarim. Ha, 3,5 ga bu 5,5 ekan. Savdolaringiz bersak. Samolyot qo'yib bo'lganda. Uzr aka, oyoq bosib ketdim. 9 million. Bu savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum aka. Pul sanayapsiz, sotdingizmi? Sotdim. Qaysini sotdingiz? Buni sotdim. Bu nima qo'y ekan bu? Tusoq qo'y. Tusoq. Bolasi yo'q buni? Ichida bo'g'ozi. Qancha sotdingiz? 4 million. 4 million. 4 million sotildi mana shu qo'yimiz. Barakasini bersin aka. 42 so'ragan deyapsan. Bo'g'oz ekan. Qancha qaysi sotyapsiz aka? Yaxshimisiz? Qaysi savdosi bo'lyapti? Yaxshimisiz aka? Bo'g'oz ekan, akamiz ham ko'ryapti. 42 so'ragan deyapsan. Qo'y bermaysiz. Yo'q, beraman nima? Narx chiqarasiz puli. Yo'q. Yo'q. Menga qarab 4,5 deganda foydasi yo'q. Siz 4,5 deganda foydasi yo'q. O'zingiz qilib olasizmi? Aka, qancha savdo qilyapsiz? Qancha bo'lyapti? Siz savdo qilyapsiz. 41, 41 aka. 4 million 100 qilyapti. Akadan 4 million 200 bermam deyapsiz, ha? 4 million 200 bermam deyapti, 4 million 100 savdosi bo'lyapti. 41 savdo bor, bor. Savdolaringiz bersin, barakasini bersin. Rahmat, rahmat. Yana bolalar, bolasi kattaroq bo'lib qolgan. Yana ular qanchaga aka, yaxshimisiz? Bozor, ha? 4,5. Tishi nimaga enasi? Yo'q, enasini tishi nima ekan? Yana bolami? Yana bola, qo'chqorcha. Shuncha yaxshi qo'ylar savdosi bo'ladi, shuncha savdosi bo'lib qoladi. Mana akamiz qo'l ushlab turib savdosini qilyapti. Aka, qancha qilyapsiz, yaxshimisizlar? Qancha savdo? 44 4 million 400. Tishi nima qo'ydi? Panja. Chorda endi o'tgan panja. Ha, akamiz. Savdosi Akram savdo qiladi. Savdolarimiz bersin. Aka, yaxshimiz. Mana shu yerda savdo bo'lyapti, qo'llamoq akalarimiz. Yaxshimiz aka. Qancha qilyapsiz, aka? Ukam sotyapti. Mana shu bola sotyapti, ha? Egasi shumi? Shu yoqqa qaragan, va yemish hashak yoqib bergan. Ha, qancha qilyapsiz, aka? 3700. Yana bola bu? O'zimi? Ha, qo'shcha bor ekan, shunday aytdi. 3750. Bu tish nima aka qo'ydi? Qo'zi hali, ha? Bu. Qo'zimi? Qo'zi ekan. Savdosi bo'lyapti. Barakasini bersin. 3 750 000. Qo'ylardan davom etamiz. Akalar, oxirigacha ko'ringizlar videoni. Yaxshi yaxshi qo'ylar chiqadi. Mana shu ena bolalar bor ekan. Keyin borni olib ketaveramiz. Hozirda chiqqanini to'g'risi, chunki odam ko'p, yurish qiyinroq. Endi ena bola bolalar katta katta bo'lib qo'ygan. Qancha qilyapti buni? Savdo bo'lyapti. 6,5 qilyapti ekan. 6,5 ena bolalar, ha? Bittasi erkak, ikkitasi bolasi. Bittasi bolasi qo'chqorcha, qolganlari. Hozir aka 1 minut. Tishi nima qo'yiladi? Ikkitasi chori, bittasi panja ekan. Ikkitasi chori, bittasi panji. Ana savdo 6,5 dedingiz, ha? Bozor qildi. Ha? 3200 ming qilyapti. Buni o'zi yakka 3200, bu bolasi yo'q ekan, 3200 qilibdi. 6,5 dan bozor qilibdi. Bittasi qo'chqorcha, ikkitasi sog'liqcha bolalar. Savdolarimizni bersin. Akamiz ketib qoldi, savdosi bugun qo'ydi o degandi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Aka, qancha savdo qilasiz? 11 million so'm. Ikkalasini, ha? Ikkalasi. Ikkalasi 11 million so'mdan qo'ygan. Bo'g'oz bular? Bag'las rostiga berasiz aka. Ha, bo'g'oz. Nechi tish ekan, tishi aka? Tusoq. Bittasi tusoq, bittasi panj. Ha, ikkita qo'y so'rab 11 million so'rab turibdi. Ya, Aka, xursandmisiz? Berasizmi aka? yaxshi qilibdi lekin aka. Endi aka 11 million pul. Yaxshi narx bo'libdi. Yaxshi narx bo'libdi aka. Qaysi kanalda ko'ramiz aka? Do'stlik mol bozor aka. YouTube'da Do'stlik mol bozor. Do'stlik mol bozori. Savdolarimizni bersin, barakasini Mayli, bersin. rahmat aka. Endi bolalardan olamiz. Jiddiy endi bola bor ekan. Aka, yaxshimisiz? Qanchaga ena bola? 6 million 400 qiladi. Tishi nima enasi? Panji. Qo'shqorcha bolasi? Qo'shqorchi. Yana narx navosi ena bolani. Aka, savdosi bersin. Mana shu akamiz. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisiz? Aka, qancha qildi dedingiz? Kelmay 3 qoldi. million 100 mingdan 15 ta bo'ldi mana shu 15. 15 ta bir joyda. Bir joyda 3 million 100. 3 million 100 mingdan bo'ldi. 3 million 100. Bu qo'shqanmi bular? Yo'q, to'qli hammasi. Hammasi to'qli. Irg'ash to'qli ekan. Hammasi Bo'g'oz, to'qli. uch, mana shu Bo'g'oz. 15 ta 3 million 100 mingdan. 3 million 100 mingdan sotib olib, baraka Ben Zorbek degan boladan oldim. akalarimizni. Barakasini bersin akalar. Nov chiqib ketyapti hozir. Endi yaxshi qo'ylar bor ekan. Yo'q, ushlab turadi sen hali qafas go'zallikni. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Narxlar qanchaga qo'ylar, yaxshimisiz? 6,5. 6,5 bo'g'oz bular? Ha? Tishi nima qo'ylar? Chori qo'ylar bo'g'oz 6,5 dan. 6,5 aytyapsizmi yo bozor qilyapti? Bozor 58 dan qilyapti. 5 million 800 dan qilayotgan bozor. Akam sut qilmay qoldik. Egiz tug'azlar. Egiz tug'azgan qo'ylar, ha? Egiz tug'azgan qo'ylar. Aka, nomer berasizmi? Ber. 94lik 341 341 50 50 79. 79. Zomin qo'ylar. Turkmanniki zomin. Zomin turkmani qo'ylar. Aka, savdosi bersin, barakasini bersin. Yaxshi qo'ylar ekan. Uyda bor hali yana, ha? Uyda yana bor ekan. Ana yana bolalar. Akamiz ko'p. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Narxlar qanchaga? Yaxshimisiz? Narxlar qanchaga aka? Savdo qilyapsizmi? Bozor Narx qancha ekan bular? 5 million 900 dan qilibdi bir joyda bozor. 5 million 900 dan. Tishi nima qo'ylardi? 3-chi, 4-chi bolalar. 3-chi, 4-chi bolalari. Qo'shqarchami bolalari? Aka, qo'shqarchami? Yo'q. Irg'achi, sovliqchi. Qo'ylar. Savdolarimiz bersin. Barakasi bersin. Mana shu yerdan savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Chacham uzr, qo'lingiz. Blogermisan? Shunday aka. Qaysi kanal? Do'stlik mol bozor YouTube'dagi. Bozor narxlar kanali degan. Sonuçta xalqni ko'rsat. Ko'p odam olma deyapti, akalarimiz olib qo'yamiz, olib qo'yaveramiz. Qilyapti bu odamlar. Ko'p gap eshitib qolyapman egasi yigit. Qo'ylarda Aka narx qancha qo'ydi? Narx qancha? Xalqni ko'rsatishmi? Shunda Qilib bermadi. 3200. Yo'q, 32 million. Qo'yavering YouTube'ga. 32 million. Yo'q aka. To'g'ri ma'lumot beraylik-da. 700 ming qildi. Mana shu bola. 4 million 700. Ukamiz qaragan. Quyoshga qarab qoldikda. Husonda olamiz. Nima qo'y aka bu? Nima qo'y ekan? Nima qo'y ekan bu deyman. Qora qo'y ko'ryapsiz. Yo'q. Yoshi necha uni? Yoshi endi tug'sa ikkinchi tug'adi. Keyin chiqsa ikkinchi Ustida tug'adi. tishi yo'q. Mana shu bolani oling. Ha, ukamizni qo'yadi. Savdomiz bersin. Barakasini bersin. O'g'irlab kelganlar shu bola. Ota-onasi bilmaydi, Ha, o'g'irlab kelgan. yo'q. Yaxshi savdo qilyapti shuni. Qancha qildi? 5 million 8. Nima qo'y aka bu? Chori qo'y. 5 million 8. Bo'g'oz aka. Mana shu qo'yda aytib bo'ldi. Aka savdolarimiz bersin. Savdolarimiz bersin, barakasini bersin. Aka ikki marta oldim Husanni. YouTube'da Do'stlik mol bozor desangiz chiqadi aka. Bozor narxlari degan kanal. Savdosi bo'layotganini olamiz, chunki hamma ham yaxshi qo'yga qo'lini ushlaydi. Mana shu bolalar katta-katta bo'lib qoladi. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Narxlar qancha endi bola? Endi Aka 7,5 deyapmiz kam. 7,5 dan, ha? Bozor qancha qildi? Endi xudo xohlasa, endi shu. Endi tushiribdi aka. Endi bo'ladi. Buni bolalar katta-katta qo'yib, o'zi kichikroq. 7,5 dan deyapti. Aka tishi nimaga qo'ylardi? Chori, panji qo'ylar. Etlar yaxshi-yaxshi qo'ylar. Mana bolalarni oltida yugurib yuribdi. Aka barakasini bersin. Mana bolasi katta ekan. 90 Akam telefon gaplashyapti. Yo'q, akamiz olmadi, qo'yini oldim. Ha, qo'yini. Oho, ana qo'zlar. Assalomu alaykum akalar, yaxshi. Ena bolalar bular? Ha? Ena bolalar ekan, qo'z o'zimi desa? Ena bola ekan. Ana qo'zlar, sifali qo'zlar. Assalomu alaykum. Qanchaga narxlar aka? Endi tushirlansa? Ha? Qancha so'rayapsiz? 7 milliondan kam bor. Tishi nima qo'ylardi? Tusoq chori bitta panjisi bor. Tusoq chori bitta panjisi bor. To'rtta erkak, to'rtta urg'och. To'rtta qo'shqocha, to'rtta sovliqcha. Mosh o'tmoqchi bo'lyapti. Sotildimi aka? Qancha bo'ldi? Bolalari bor. Bolalari ham bor ekan. Aka 74 mana egiz. 7 million 400 egiz bolasi bor ekan. Bunisi-chi? Egiz bolasi 78. 78 egiz bolasi bor ekan. 7 million 800 bunisi. Aka savdolarimiz bersin. Yerdan qo'ylar bor ekan. Sizda so'radik akamizdan. Iloji bo'lsa savdosi bo'lganda so'rab ketamiz. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Savdo qilyapsizmi? Ya bu yaxshi savdo qilyapti ekan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Yo'q. So'ra 11 million so'm pasa birovga Aka, qaysi savdo qilyapsiz? Ikkita ina bo'ladi. Ha, qancha qilyapsiz? 11 million? 11 million. Tishlar nima ekan aka bu? Chori panji. Chori panji. Savdolarimiz bersin, barakasini bersin. Ikkita qo'ydi 11 million. Endi bu yerdan uzoqroq olib ko'ramiz. Endi bolalar savdosi bo'lyapti. Yana bolalari, mana qo'ylar. Savdosi bo'lyapti. 6 millionni qo'ydim. 5,5 qilyapti. 5. Ertalab ha? Ertalab 6 so'rayapti, endi 5,5 so'rayapti. Bermay turibdi akamiz. Savdolarimiz bersin, barakasini bersin. Menimcha yaxshi yaxshi qo'ylar tushgan. Ina bola ham yaxshi qo'y ekan. Ina bola qancha ekan? Bolasi katta bo'lib qoldi. 6,5. Qo'shgan bolalar. Sog'liqcha. Tishi nima ekan uni? Panji. Uni panji qo'ylar bolasi sog'liq. Qaysini 6,5 qo'y? Buni 6,5 qilyapti. Bolasi qaysi? Ha, buni bolasi bu ekan, kichikroq ekan. Buniki kattaroq. Buni qancha qilyapti? Buni 6 qilyapti. Ikkalasi sog'liqcha bolalar, ha? Bittasi qo'y, bunisi qo'shqanmi? Bunisi qo'shqan. Barakasi bersin. Shukur akalar savdo qilyapti. Akalar yaxshimisizlar? Qancha savdo qilyapsiz? 5 million so'm. O'rtadagina bo'g'ozmi? Ya bo'g'oz elni tashlab. Tishi nima ekan bu? Tusoq. Tusoq. Qorin tashlab turibdi. 5 million dedingizmi aka? 5 million. 5 million so'rab turibdi. Tusoq, bo'g'oz. Olaverma aka o'zingiz ham? Akamiz quyoshga qarab qoldik-da. Aka yaxshi qilibdi lekin 5 million bo'lsa bo'g'oz. Zo'r qo'y tug'di-da o'zi. Ha. Tug'di. Qo'y qilishga-da. Qo'y qilish kerak. Dehqonmisiz? Ha, dehqon ekan. 5 millionga bermay turibdi bo'g'oz. Lekin rosa yaxshi qilibdi aka. Zo'r so'rayapti lekin. Barakasi bersin, savdolarni bersin. Savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Aka qaysi savdo qilyapsizlar? Yaxshimisizlar? Bitta joydami? Yo bittasizmi? Ikkita. Ikkitami? Qancha qilyapsiz? 10 million. 10 million. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz. Bo'g'oz 10 million qilyapti. Aka tishi nima ekan bular? Erkak qashqa qo'ziq ikkalasi. Chor Erkak ekan. qashqa chor ekan. Erkak qashqa tug'adi ekan. Savdosi barakasi bersin o'zi. 10 million qilyapti. 10 million. Barakasi bersin akalar. Ya, egizmi bolalar bu, ha? Egiz tug'ilgan qo'y ekan. Tishi nima qo'ydi? Qancha? Narxi qancha ekan? 8 million deyapsiz, ha? Bozor qancha qildi? Bozor yo'q. Qo'chqor bolalarmi? Bittasi qo'chqor, bittasi sog'liq. Aka savdongiz bersin. Sizlar o'zi savdosi bo'layotganini olamiz. Bu yoq kengroq ekan. Biz kengroq joydan olamiz-da. Qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Qanchaga narxlar qo'chqorlar? 5 millionda. Bozor qancha qildi? 5 million. Bozor 5 million qilyapti. Bozor 5 million qilyapti ekan akamiz. Qo'chqorlarni 5 milliondan beradi. Qancha deyapsiz o'zingiz? 6 millionda. 6 milliondan deyapti. Barakasi bersin aka. Mana qo'chqorlar. Bu yerda do'mbor qo'y ekan. Assalomu alaykum. Bu zoti nima qorako'lmi nima bu? Zoti nima qo'ylardi? Bayat, bayat. Bayat. Bayat zotigina shoxi bor ekan, dumi ham bor ekan. Narxlar qancha aka? Yaxshimiz. Narxlar qancha ekan? Aka, faqat qo'yni olyapsizlar, olganim yo'q. Qo'yni olyapman. 4dan deyapti, 4dan. To'rtni qo'shqanmi hammasi? Tushmay ekan. Pichma ekan. 4 milliondan. Bozor qancha qildi? Savdo 4dan? Ha, bozor 4dan qilyapti. 4dan bermayapti ekan. Bozor 4 million qildi, akamiz bermayapti. Pichma qo'ylar. Savdolarimiz bersin. Barakasini bersin. Yuzda. Bu hammasi qo'chqormi? Aka yaxshimisiz? Ha, qanchaga narxlar? Bular 6 deyapmiz. 6 million. Bozor qancha qildi? Savdo qildimi? 49 50 qilib ketdi. 4 million 9, 5 million qilibdi, akamiz bermayapti. 6dan dedingiz, ha? 6dan dedingizmi? 6 million deyapti. Qo'chqorlar. Aka savdongiz bersin. Yana katta qo'chqor bor ekan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qanchaga narxlar aka, qo'chqorlar? Narxi qancha ekan? Bu bozor 7,5dan qildi. 7 ikkalasini ham, ha? 7,5dan savdo qildim. 7,5dan bermabdi. Shu o'rtada olamiz, o'rtada yaxshi qo'ylar bor edi. Assalomu alaykum akalar. Qo'ylar kuni sizdanmi? Sizlardanmi? Ha, sizdanmi? Qo'zi qo'chqorlar hammasi? Ha, qo'chqor. Qo'zi qo'chqorlar. Narx qancha? 42 deb. 4 million 200. Bozor qancha qildi? 38. 3 million 800 dan. Qo'zi qo'chqorlar. Barakasini bersin aka. 3 million 800 qildi bermadi. Assalomu alaykum. Savdo so'rayapti. Qaysi savdo qilyapsiz aka? O'zdan solmayapman, qo'ldan solyapman. Katta qo'chqor savdo. Qo'chqor nima edi? 5 million 3. Qo'chqor ekan. Qancha qilyapsiz? 5 million. Men siz olganim yo'q, qo'lini solyapman. YouTube'ga qo'yaman. YouTube'ga. Yo'q, qo'y. Kerak emas, apa. Narxini ayting, qo'ydi olyapman, sizlar olgan bo'libdi. Kerak emas, ha? Shart emas. Ha. Kattalarni olib. Akamiz aytmadi, lekin savdo 3 kishilar savdo qilyapti mana shuni. Narx qancha qilyapti? 53 deyapti, egasi 54 deyapti. Ha, 53 ga so'rayapti ekan, 54 bo'lsa beraman deyapti egasi. Ne turibdi? Ne turibdi? Ovora shuni, ovora. Ha, shuni savdosi bo'lyapti. 5300 qilyapti ekan. Bermaksa bularni. Qancha qildingiz? Yaxshimisiz? 4 milliondan. 4 milliondan qo'chqorlarni. Qo'chqoramiz urg'ochi bular. Urg'ochimi? Uzr. Urg'och to'qli ekan. Qaysi kanal bu? Do'stlik mol bozor. Do'stlik mol bozori. YouTube'da. Aka nomingiz qo'ying, to'qlarni olamiz. Aka oxir narx qancha ularni? Narxlar qancha? Oxir narx bo'ladi. 20 million qildi bir joyda. Bir joydan 4 milliondan. 3 4 5dan bo'lsa 5. To'rga qo'shsa berasiz-da. To'rga qo'shsa beraman deyapti. Ana to'qlilar aka. Lekin yaxshi to'qli ekan. Savdongiz bersin aka. Yaxshisini ol deganlar, ana yaxshi. Telefon nomer berasizmi? Zomni qo'yaymi? Uyda bormi yana? Yo'q, uyda. Uyda yo'qmi? Nomerni berasizmi? Shartda sotilib ketadi, ha, xudo xohlasa. Nomer shart emas, sotib beraman deyapti, xudo xohlasa bozor oxirigacha. Ha, shunday. Ha? O'zi kecha juma o'tgan bozor. Assalomu alaykum. Nima qo'y ekan bu? To'qlimi? To'qli. Qancha ekan? 3 million 800 ga berma. 3 million 800 ga akamiz bermadi. 3 million 800. To'qli yo'q. Barakasini bersin. Yana bu yerda bitta qo'zilarni ko'rdim. Yaxshimiz. To'qlimi bu? 3 million 200 deysizmi? 3 million 200 qilib turdim. To'qli. Bu sotildimi? Sotilyapti. Sotilyapti. Qo'chqor nima bu aka? To'qli. Ana to'qli, sovliq. Yoppasi ko'chiryapti ular. Qanchaga narxlar aka? Sotiladi. Qancha? Joy o'zgaradi. Joy o'zgaryapti. Hayır, shu so'raymizda. Aka bozor qancha qildi? Savdo qildimi? 42,5 dan 4 million 250 dan bermam deyapti. Endi joylashdi qo'ylarimiz. Yaxshimiz. Akalar javob qoldi qo'ydi. Juda qattiq ko'chiryapti uni. Ammo shuni tushgan. Yana to'qlilar. 4 million 250 dan qildi bermadim deyapti akamiz. Uyga tushib qolsam, Assalomu alaykum. To'qlimi hammasi? Hammasi to'qli qo'ylar ekan. Aka narxlar qancha ekan? 3 million 100 dan bir joydan bermadingiz ha? 3 million 100 dan bermabdi. Aytishing bular akasi. Kimda aka? Olaveraymi? Bashar emas, 100. Mana akamiz qo'ylar. Ramazon savdosi bo'lyapti. Ha, akamiz savdo qilyapti. Biz savdo qilyapmiz. 3 million 100 dan bermayapmiz bizga. 3 million 100 dan akalarga bermayapti. Barakasini bersin akalar. Echki ham bor ekan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Igna bo'ladimi? Yaxshimiz. Qanchaga igna bo'ldi? Menga sizga narx qiziqda, narxini aytib yuboring. Instagram chiqar. 1 million 600 dan qildi berma. 1 million 600 dan qildi. Bermayapti aka. Savdosi barakasini bersin. Buchi Shu 900 ming so'm bering. 1 million qildi buni. Bering, hazm qaytish yo'q. Qaysi savdo qilasiz? Kichkinachani 900 ming so'm qildim. Uloqchan 900 so'm qilyapti. Yaxshi qildi lekin. Badan yaxshi aka. Ha. Eti bor. Bayan so'rayapman. Barakasini bersin. Ichidan 900 qilyapti. Bu qancha chiqar ekan? Ha, chama-chama ayting. 8-9 kilo chiqar ekan uloqcha. 900 qilyapti. Tishi bormi ya? Assalomu alaykum. Yaxshimizlar? Qancha ekan bu narxlar? Qancha savdo qilyapsiz? Qancha bera olasiz? Aka, bizga narx qiziqda, biz sotib olmaymiz. 2 million kamim bor. Bu nima echki ekan bu? Irg'achi echkilarmi? Irg'achi echkilar ekan. Nima rasm bo'lyapti? Video olyapman. Televizorga chiqarasizmi? Ha. Soatini aytingda men ham ko'rayinda. Kechga chiqaraman aka. Savdongiz bersin. Uloqchilar qancha aka? 9 mingdan aka. 900 mingdan. Savdongiz bersin, barakasini bersin aka. Shuni savdosi bo'lyapti. Bunday umid. Bo'lish narxi shunchalik qilib. Takammi? Yaxshi. 500 kilo mard bo'lib bor. Aka qancha so'rayapsiz? 3 million 200 ming. 3 million 200 ming so'rayapti aka. Akangiz bermay turibdi. Barakasini bersin. Ana yerda bir soat savdo qildi. Ha, savdosi bor. Aka qancha savdo qilyapsizlar? Yaxshi. Savdo bugun yo'q. Qo'l siltayapsizlar-ku. Savdosi bo'lmayapti. Barakasini bersin aka. Endi gapirmasa ilojimiz yo'q. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Savdo qo'llarinizni olib qo'ying, o'zingiz olganim yo'q. Fat qo'llarinizni olyapman. Qancha savdo qilyapsiz aka? Hozir shu chekkaga ketdi. Yo'q. Siz olganim yo'q-ku, siz olganim. Saybal qilib beradi, qishloq qarab turib, sen telefon chiqib ketsin. Sizga yoqmaydi, ha? Akamizga yoqmayapti. Toshmasa qotsam berasan yo'qmi deb qo'y. Aka qancha qilyapsiz buni? Savdo qilyapsizmi? 6 million. Qaysi? 7 million qilyapman 100 ga. 100 kam 7 million. Telefonga olmang. Yo, siz olganim yo'q, qo'ydi olib. Echkini olyapsiz. Javob berasiz. Tur gapda. Chekkaga Yo, telefon kerak. Ustirmanga chiqarib. Qaysi birini savdo qilyapsiz? To'rttan. To'rtta ino bo'lamiz. Aka savdolarni bersin, barakasini bersin. Mana shuni savdosi bo'lyapti. Assalomu alaykum. 1 million 100. Qaysi savdo qilyapsiz? Buni savdo qilyapsiz. Baraka bo'ldimi? Baraka bo'ldimi? 1 million 100 ga ber. 1 million 100 bermay turibdi. Baraka bo'ldi? Baraka bo'ldi. Savdolarni bersin, barakasini bersin.